assalomu alaykum sizlar bilan o'zbek ayoli kanali bugun sizlarga juda ham tez tayyor bo'ladigan vitaminlarga boy bo'lgan salat tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman bismillahir deb ishimizni boshlaymiz o'rtacha kattalikdagi ikkita pomidorni ortiqcha joylarini olib katta katta parak shaklda to'lg'ab olamiz sabzavotlarni oldindan yuvib quritib tayyorlab olganman bodringni ham ikki bo'lakka bo'lib katta katta parak shaklda to'g'ab olamiz bitta qizil bolgar qalampirni ichlarini yaxshilab tozalab olamiz urug'laridan buni ham katta katta kubik shaklida to'g'ab olamiz katta bir idishga pomidor bodring bolgarlarimizni solamiz barchasini nomiga aralashtirib olamiz katta bir idishga tayyorlab olgan sabzavotlarimizni solib olamiz tabga qarab tuz sepamiz o'simlik yog'i yoki bo'lmasam оливковы mасlоdan ozgina quyib olamiz albatta yoq quyish shart endi qizil piyozni yupqa qilib to'g'ab olamiz va ustidan sepib chiqamiz oddiy brinzani kubik to'rtburchak shaklda to'g'ab olamiz va tayyorlab olgan salatimizni ustidan terib chiqamiz danaksiz konservalangan zaytun donalaridan ham terib chiqamiz agar sizda zaytun donalari bo'lmasa qo'shishingiz shart emas muhimi bu salatimizda brinza hisoblanadi ustiga qurtilgan petrushka ukrov va ko'k piyozlarni mayda to'g'rab sepib olamiz va nihoyat salatimiz tayyor albatta tayyorlab ko'ring juda ham tez tayyor bo'ladigan salatimizdan sizlarga yoqadigan umiddaman oson va juda ham mazali salat agar videoyim yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmang o'zbek ayoli kanali bilan birga qoling e'tiboringiz uchun katta rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling